Hurmatli teletomoshabinlar, yana e'tiboringiz markazda. Qaysidir ma'noda sizga sabr ham so'zlarimdan yana biri Maftunaxon Mamasidiqova. Bundan keyingi faoliyatingizda ham faqatgina Bora, gapiravering. Assalomu alaykum. Efirda men kimman ko'rsatuvi va men Hasanboy Ibrohimov yana e'tiboringiz markazdaman. Hurmatli teletomoshabinlar, men aslida talabaman. Televideniyaga shunchaki qiziqishim tufayli tashrif buyurganman. Bugun ushbu qiziqish mana shu telekanalda faoliyatimni davom ettirishimga sabab bo'ldi. Men o'zi televideniyaga shunchaki qiziqishim tufayli kirganman. Endi mana shu qiziqishim mana shu telekanalda faoliyatimni davom ettirishga sabab bo'lyapti. Faoliyatni shu yerda davom ettirmoqchiman. Shunga fikringiz qanaqa? Juda yaxshi. Avvalo hech kim hech narsani bilib tug'ilmaydi. Nimagadir qiziqish bo'ladi. Inson qasr kasbni o'zi chindan xohlab o'rganaman desa, qaysi soha vakili bo'lishdan qat'i nazar, ya'ni diplomini borasi oladigan bo'lsak, qanday mutaxassislik bo'lishdan qat'i nazar, o'zini qiziqqan sohasini qilsa yakunda ijobiy natijaga erishadi. Biz ham bilmagan narsalarni o'rgatadi. Albatta qo'ldan kelgancha, endi o'zimiz ustoz darajasida emasmiz, lekin qo'ldan kelgancha bor imkoniyatlarimizni ishga solgan holda maslahatlarimizni, amaliy ko'maklarimizni berishga harakat qilamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, hozir ayni dam yaxshi kun dasturi jonli efirda efirga uzatilyapti. Bu jarayonlar juda ham qiziq. Davom etadi. Assalomu alaykum. Tugamadi. Bu ko'rsatuv. Sizlar charchamaysizlarmi? Hozir men kimman ko'rsatuvini yuqorida Muhammadsiq akam bilan xo'p bo'ladi. 4 minut vaqtimiz. Jonli efirda besta qilganim uchun uzr so'rayman. Bugun ko'rsatuvimizni bilasizlar, men talabaman. Televideniyaga shunchaki qiziqishim tufayli tashrif buyurganman. Endi faoliyatimni mana shu Ruxsor telekanalida davom ettirmoqchiman. Endi Bekiz akam, hurmatli teletomoshabinlar, davom ettirmoqchiman emas, davom ettiryapman. Shu ettirishim davomida bir ustozlik vazifasini o'tab beringlar degan ma'noda gapirayotgan bo'lsa to'g'riroq bo'ladi. Biz qo'limizdan kelgancha mana Shohrux akam, endi agar biz ham yoshimiz kattaligi uchun biz misol uchun aytaman, men o'zim shogirdman hali. Billa o'rganamiz uka. Billa o'rganamiz. Xudo xolisa endi qo'limizdan kelgancha qanaqa yordam kerak bo'lsa, biz biron marta ayagan joyimiz yo'q, ayaganmizmi? Yo'q, mana kameraga to'g'risini aytingda. Men hozir siz bo'ldi, bu ko'rsatuv boshlandimi yana? Mana shu ko'rsatuv. Bu ko'rsatuvning oxirgisi. Oxirgisi bu. Demak siz aloqa bo'lib qoldingiz. Televideniya xodimi sifatida o'zligimni topdim. Bo'lmasa, Hasanboy, bu mashaqqatli ishda sizga faqat zafarlar tilayman. Shu sabrli bo'lasiz. Qo'ylagan nuqtai, ashinda qaytib mo'jallagan bo'lsiz, ashu mo'jallingizga erishingiz so'rayman. Boshqa shu mana shu aytib, mana shu ustozlar, akalar, mana bo'lmay, nima deydi siz? Faqat shu texnik tomonini ham o'rganishingizni xohlayman. Umrizo bo'lsin, men hozir xursand bo'ldim bir narsaga. Kimligingizni aniqlashtirganingizga xursand bo'ldim. Va nihoyat oxiri erishibsiz shu yutuqqa. Shu yutuqqa erishganingizdan xursandman. Avvalo siz xush kelibsiz yana bir karra. Ilohim ijod yo'llaringiz ravon bo'lsin. Bizdan ham bir yuqori martabalarga erishib, xalqni mehrini qozonib, lekin haqiqatda to'xtab qolish yo'q. Bitta ko'rsatuv chiqib, mashhur bo'lib olgan, masalan, taniqli bo'lgandan keyin bo'ldi, yetardi emas. Davom ettirish kerak. Siz mashhurlikka intilmangda, mashhur bo'lishni xohlamang, lekin nimadir qiling, o'zi mashhur qilib qo'ysin. Bo'ldi shu. Asosiysi, kibrlanmasangiz bo'ldi. Qolgan ish nima bo'lsa?
Endi hali kimligimni aniqlanib oldim. Endi kibrlansam bo'ladi emas-da. O'zingiz ishingizni zo'r qilib bajaring, xalq sizni bahoyingiz bersin. Men akasimas, ustoz qatoridasiz. Yo'q, bo'pti, ilohim men. Mana shu televideniya sohasini kiyib yurib, zo'rlarini mana shu yo'lini bersin. Alloh rahmat akalar. Choy. Salomat bo'ling. Sen bo'ling desam, jonli efirimiz Uzur soruyemiz, canlı efirde biz, uzur soruyemiz. Biz ise Ruhsar Tili kanalında seyahatimiz devam ettiğimiz. Ben kimman korsatığı uzun hayas getkenini eşitip, içimden torsun madurlar oldu. Şimdi bu aslı haya 2017 yılı yaz mavsumunda menge kelgen edi. Fakat upaytta faaliyetimiz Ruhsor radiosi tahririyatida edi. Chunki telekanaldagi loyihalarga aralasha olmas edik. 2021-yil Ruhsor teleradio kanali faoliyatini yana takomillashtirish bo'yicha bir qator media mahsulotlarini ro'yxati ichida men kimman ko'rsatuvi konsepsiyasi ham bor edi. Endi bu ko'rsatuvni o'zim olib chiqishim mumkin edi, faqat boshqa ko'rsatuvlarga boshlovchi bo'lganligim sababli bu ko'rsatuvga eng munosibi eng to'g'ri keladigan va ko'rsatuvni siz sevadigan darajada qilib ijrosini ta'minlovchi ijodkor Hasanboy Ibrohimovni tanlagan edik. Mana qarib 1,5-2 yil bo'ldimi Hasanboy? 1,5-2 yil mobaynida 30 ga yaqin kasblarni muvaffaqiyatli egallaganligi sababli mazkur loyiha endi mana 2023 yil navbatdagi sektorga biz yurtdoshlarimizga, media iste'molchilarga yangidan yangi media loyihalarini konsepsiyasini yaratyapmiz. Xudo xolasa ko'rasizlar o'zingizlar ham. Men kimman ko'rsatuvi mana shu yerda o'z nihoyasiga yetar ekan. Albatta o'ylaymiz Hasanboy Ibrohimov keyingi yangi loyihalarda ham siz sevgan ajoyib qiziqarli ham komediya ham ma'noli ko'rsatuvlarni muallifi bo'lib chiqadi degan umiddamiz. Men kimman ko'rsatuviga va butun ijodiy jamoasiga, montajchidan tortib operatorlariga, muharrirlariga, rejissyorlariga, chiroq ustalariga, hamma-hammalariga mana shu ko'rsatuv uchun bag'ishlagan vaqtlarini ham mazmunli o'tkazishdi deb o'ylayman. Hamma-hammalarga rahmat aytaman. Siz aziz teletomoshabinlarga eng katta rahmatimizni aytamiz. Qaynisi o'sha sartaroshlik hamma pollarni arttirib, Hasanboy bu ko'rsatuv tabiiy chiqish kerak, rostdan zo'r chiqish kerak deb Hasanboy Ibrohimovga pol arttirganmiz. Xullas, qancha 30 ga yaqin kasb egallangan bo'lsa, bitta gapim bor, Hasanboyga 40 hunar yetmadi. Men kimman ko'rsatuvini 3-chi sonidan kelib qo'shildim, yordam berdim. Syomkada ham, operatorlikda ham, montajda ham o'zim ustida Hasanboy bilan birga turib montaj qildik, syomkalarda birga bo'ldik. Shu 1 yil mobaynida ko'p qiyinchiliklarga uchraganimizda ham aytsam bo'laveradi. Misol uchun syomkalarga borganimizda yo'llarda, mashinada, misol uchun yoqilg'isi tugab qoladi, kutib o'tiramiz, benzin quyib, yana boshlaguncha boradigan obyektda odam bo'lmay qoladi. Keyin yana ular kutishga to'g'ri kelib qoladi. Yoz mavsumlarida ancha ko'p qiynaldik issiqda. Mana havoda texnikalarimiz ham qizib ketdi, ammo ko'rsatuvga bo'lgan ishtiyoqimiz bizni bu syomkalardan qaytarmadi. Endi hajga bo'lgani yaxshi deb o'ylayman, chunki insoniyatning kayfiyatini ko'tarib, bu aslida bu kasbni o'rganib yo'sidan kulish maqsad bo'lmagan. Bu yerda faqat shu odamlarda shu kasb, shunaqa kasblar borligini birinchi o'rinda, mana misol uchun har qanday kasblar borligini bildirish va ularning mashaqqatlari, ularning mehnatlarini ko'rsatib berish asosiy vazifamiz edi. Albatta Hasanboy kasb tanlash borasida bir sonida mana shu Ruxsor teleradio kanali qoshida Billurnova loyihasi bor. Ana shu loyihaga bir qo'shiqchi sifatida o'zini bir
ko'rsatmoqchi bo'lgan edi va ana shu narsaga qiziqish uyg'onib qolganini ko'rdim o'zim studiyada va shu bilan ko'rsatuv jarayoni olinishni boshladi. Men kimman ko'rsatuvi Hasanboy o'zini ancha sinadi. Ashullar ham aytib ko'rdi. Deyarli chiqdi, chiqmadi uni o'zi bildi, lekin biz o'zimizni maslahatlarini berdik. Nahot kulmoqdasan. Va men mana shu men kimman ko'rsatuvi orqasidan menimcha juda ham ko'p yaxshiliklarni jamiyatimizga kerakli bo'lgan ko'rinmas kasblarni Hasanboy ko'rsata oldi va ichidan qaysinisidir tanladi. Mana bir loyihani oxiriga yetdingiz. Bir loyihani boshlab oxiriga yetkazishni men yaxshi tushunaman, juda qiyin, lekin siz mana shu ishni amalga oshirdingiz, demak tajriba yig'dingiz. Demek kimligingiz aniq bo'ldi. Sog' bo'ling. Aka tog'dan kelibsiz ha? To'g'ri, qayerdan bildingiz? G'idi kelyapti-da o'sha. Hasanboy, klientga bunaqa muomala qilinmaydi. Klient bilan masterni o'rtasida masofa bo'lishi kerak. Iloji boricha klientga chiroyli muomala qilishingiz kerak. Men kimman ko'rsatuvini boshlaganimizda endi bu birinchi marta yangi loyiha edi. Ancha o'ylanganmiz, qanaqa formatda bo'ladi. Qanday qilsak odamlarga qiziq bo'ladi deb birgalikda jamoa katta emas edi. 3 kishi, 4 kishilik boshlaganimizda endi Hasanboyda o'zi doim mavzu topib keladi, bizni birgalikda muhokama qilib qanday yordamiz. Qanday qilsak qiziqarli bo'ladi deb borardik. Endi ko'pincha to'g'risini aytish kerak, hech qanday ssenariysiz boramiz. Chunki ssenariy doim o'sha yerga borganda tug'iladi. Mavzu ali atigi o'sha yerdagi holatdan kelib chiqib jarayonlarni qiziqarli qilishga harakat qilamiz. Endi o'sha yerda o'zida ba'zi bir o'sha ko'rsatuvlarni olayotganimizda o'sha o'zida g'oya keladiki, qaysidir gap jicha boshqacharoq ketsa, o'ylaymiz, bu kinodan mo joyini kesib qirqib qo'ysak, mashinaga javob bo'lib qoladi. Yoki shu bir-birini to'ldiradi. Deb o'sha to'zda qilib kelardik, lekin ko'pincha endi keyin jamoamiz katta bo'ldi. Katta bo'lib ne qiziqarli jarayonlarni kinodan emas, lavhani o'zidan chiqarishga harakat qildik. Endi qay darajada bo'ldi, buni muxlislar o'zi biladi. Endi ko'rsatuv yaxshi bo'ldi. Hali mavzular ko'p edi-yu, endi Hasanboy oxiri mana shu soha o'zimiz soham ekan deb o'zi bahonada hamma sohalarni ko'rib chiqib oldi. Menimcha hatto pullargacha surishtirardi doim. Shunchaki boshlovchi emas, Hasanboy bilan shunaqangi bir nimaga keldikki, maslahat qildikki, shunchaki boshlovchi bo'lib qolmagin. Shu aktyorski aktyorlik mahorati bo'yicha ham ozgina igrovoy joylar bor, ana shu joylarni sahnalashtiraylik. Bunga maslahatlar ham qildi. Bilamizki, bundan keyingi dasturlari ham, loyihalari ham bu endi men kimman ko'rsatuviga o'xshagan, tugab qoladigan ko'rsatuv emas, davomiylik bo'lishini yaratgandan so'rab qolaman. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, Ruxsor telekanalida asosan 3 ta tarmoq, ya'ni to'lqinlar efirga uzatiladi. Ya'ni Ruxsor telekanali, Ruxsor radiosi hamda Gold Uz telekanallari yurtdoshlarimizga taqdim etiladi. Bilasizlar, har bir telekanalni eng qiyin, murakkab bo'limi bu axborot bo'limi. Hozir mana shu axborot bo'limiga birgalikda kiramiz. Ketdik. We'll be right back.
çet el tomoshabinlar mana shu yerda shaxsan o'zimga juda ko'plab insonlar maslahat berishgan. Ya'ni ulardan biri Qosim aka Ziyayev. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Rahmat. Bugun o'zligimni topdim, Qosim aka. Har safar bilasiz, turli xil kasblarni yoritish maqsadida o'zimni kimligimni anglash uchun yurardim, ko'rardim. Bugun televideniya xodimi sifatida faoliyatimni davom ettirmoqchiman. Bu narsa men uchun juda ham yaxshi xush xabar bo'ldi, chunki har safar ko'rsatuv tayyorlayotganda kameraga qarashlasam bo'ladi. Har safar ko'rsatuv tayyorlayotganda men kimman loyihasi o'zi bu qanaqadir har xil turli kasb soha egalarini obrazda chiqmoqchi bo'lardi. Bu narsada ko'proq aytgan maslahat berardi, siz bu safar shifokor bo'ling yoki quruvchi bo'ling yoki bo'lsam kulol bo'ling deganimizda o'ylanardi va o'zida ham qanaqadir kreativ ideyalar bo'lardi. O'zi yosh, yoshiga mos qanaqadir bir quvnoq bir kayfiyatlar bilan olib chiqish rejasini tuzardi. Bu tomonlardagi xursand bo'lar, lekin qaysi kasbni yana olib chiqishar ekan deb bizga ham qanaqadir qaysir ma'noda mas'uliyat yuki tushardi. Lekin shu kungacha olib chiqqan kasblarning orasida menimcha hammasi yaxshi chiqdi. Ayniqsa hozir men o'z o'rnimni topdim degan gapingizga men juda ham xursand bo'ldim. Haqiqatda o'rningiz menimcha, mening fikrimcha televideniya sohasi bo'lishi kerak. Jurnalist bo'lib ishlasangiz menimcha yaxshi ketasiz degan umiddaman. Mani qiziqishim mana shu Ruxsor telekanalida faoliyatimni davom ettirishimga sabab bo'ldi. Ya'ni men o'zligimni topdim. Shunda kim bo'ldingiz? Diniy xodimi? Sizlarning shogirdlaringiz. Aha. Tan olish kerak, loyihangiz birinchi boshlangan edi. O'sha xalqaro tajribalarga tayanib, biz o'sha maxsus formulalar asosida ishlaganmiz. Bu agar esingizda bo'lsa va birma-bir yozib chiqqanmiz va qahramoningizni qaytarsa yoritasiz va qahramoningizni misol uchun aytaylik, o'sha AIDA formulasiga asoslanib yoki Angel formulasiga asoslanib birma-bir chizib chiqqanmizda va sizga shunday aytganmiz, mana bu qahramoningizni qirrasi, mana bu qahramoningizni eng taraflarini toping va qahramoningizni mana shu tarzda yoriting degan bir g'oya bergan edik va birma-bir chizib chiqqanmiz, lekin tan olish kerak, qisman amal qilgansiz mana shu maslahatlarga. Bu safar endi shu yerda qolib sizlarni maslahatlaringizni olib faoliyatimni davom ettirmoqchiman. Rahmat tilaymiz sizga va qaysidir ma'noda sizga sabr ham tilaymiz. Hurmatli teletomoshabinlar, yuqorida men aytib o'tdim, televideniya sohasida eng qiyin yo'nalish bu axborot yo'nalishi. Mana shu axborot yo'nalishida menga yaqindan yordam bergan ustozlarimdan yana biri Maftunaxon Mamasidiqova. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayasizmi? Men o'zligimni topdim. Juda xursandmiz. Hasanboy, bu televideniya sohasi juda ham murakkab soha. Kimdir keladi va bu sohada o'zini faoliyatini davom ettiruvchilar juda ham kam. Mana o'zingiz ham bilasiz, siz bilan ham juda ham ko'plab yoshlar keldi. G'albir suvdan ko'tarilganda sanoqlilari qoldi va ana shu sanoqlilar orasida siz ham borsiz va o'ylaymanki, bundan keyin ham mana shu ijodda hozirgidek shaddod bo'lib, hozirgidek bir intiluvchan, kurashuvchan ijodkor bo'lib qolasiz va sizga bundan keyingi faoliyatingizda ham faqatgina omad tilab qolaman. Obralmagan. Mana kelishi bilan meni yomonlashtirib boshladi. Havaskorlar ichida qiziq, ya'ni faoliyatni endigina boshlaganlar ichida hamkasblarimiz qatorida Firuzaxon Qozilova har safar menga motivatsiya berardi. To'xtamang. Har xil kasblarga borsak, nonni yaxshi yoping, boshqa qilingdirdingiz. Bu safar endi o'zligimni topdim, opa. Tabriklayman. Men kundan ko'rsatuvi har sohani o'ziga yarasha ochib berdi. Bu ayniqsa Hasanboyda ochib berdi. Aktyorlik mahoratini ochib berdi. O'zligi, ey to'xtanglar, Umjon aka qolib ketdi kadr ortida. Aka, mana shu insonni ko'rsatmasak bo'lmaydi. Umjon aka, kamerani menga bersangiz, men sizga intervyu olmasam. Keling, Ferzofa, Umjon aka. Lekin u bola tirishqoqligi uchun yugurib-yurib tirishib xalqimizga nimanidir o'rgatdi va xalqimizdan nimanidir o'rgandi. Endi bu loyihani yakunlabdi, bu yaxshilikka. O'rningizni topganingizdan xursandman. Xudo xolasa yaxshi loyihalarda qiling bundan keyin. Undan ham zo'r loyihalarda qiling. Ishlaringizga omad uka. Bizni kamroq qiyning. Rahmat. Hasanboy bo'ling, tezlashing, o'tiravermasdan. Ha, ishlayapman, Asqar tog'a, uni qani o'zi qancha ishni qilib tashadim. O'tiravermang, uni tezga chiqib olib. U qancha ishni qildim o'zim. Qattan ham keldim ekan. Ketaman,
O'sha eski gap. Men aslida kimman? Bunda bu loyihani menga topshirishganda, ya'ni loyiha muallifi, g'oya muallifi Navruz Magripov. Bilamiz, barchamizga ma'lum, Apple kompaniyasini g'oyasi ham, ya'ni Steve Jobs tomonidan deb bilamiz, lekin yo'q, u loyiha muallifi Steve Jobsni do'sti Steve Wozniak tomonidan berilgan. Lekin loyihani amalga oshirgan inson bu Steve Jobs. Men ham shaxsan o'zim ham ushbu g'oyani menga berishdi, men uni ijro qildim, xolos. Mana shu ijro qilish davomida mana shu katta imkoniyatni menga bergan Ruxsor teleradio kanalini bosh prodyuseri Nurdan Asqarov shaxsan o'zlari birinchi sonni efirga ketdi, yonlariga chaqirdi. O'sha sartaroshlik kasbini turli xil oralarga kinolar qo'shib, Abdurashid aka bilan o'tirib g'oya qilardik. Ana shu jarayonlarni qo'shdik, o'sha kasbni ko'rsatib berishga harakat qildik. Birinchi son efirga ketgandan keyin meni yonlariga chaqirib, zo'r chiqibdi, yangicha ko'rsatuv bo'pti, yoshlar bob deb menga 4 baho qo'ygan. Hech esimdan chiqmaydi. Bugun senga 4 baho qo'yaman. Keyingi ko'rsatuvlaring, keyingi o'sha men kim mana ko'rsatuvni keyingilar yaxshi chiqsa 5 baho qo'yaman deb menga hazilomuz tarzda rag'batlantirgan. Juda ham xursand bo'lganman, katta motivatsiya olganman. Ana undan keyin jarayonlar boshlanib ketdi. Shu bilan men kim mana ko'rsatuvni bir kun bog'da olardik, bir kun dalada olardik, bir kun oshpazlik olardik. Har xil manzillarda, har xil insonlar bilan suhbatlashdik, ko'rdik, bildik. Juda ham jarayonlar zo'r kechdi, hammasi esda qolarli bo'ldi. Men yopgan nonni ko'ringlar mana. Mana shu joy. Baribir g'alati bo'lyapman-da qo'limdan kelmaganiga. Yo, albatta g'alati bo'lasiz. G'alati bo'lmasangiz-chi? Mana nonlaringizni qoldiqlari. Nonda eng shirin joyi o'zi mana shu yerda. Tagi. Ha, eng shirin joyi nonda mana mashi joyi. Rahmat. Mana shu nondan ham shirin joy, eng shirin joy. Siz eng shirin non yopdingiz. Lekin shu fursatdan foydalanib, menga yaqindan yordam bergan umumiy jamoaga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Shafyorimiz, montajchimiz, operatorlar, rejissyorlar, bu yerdagi to'lqin tarqatish markazidagi, ya'ni TTM xodimlari. Umuman mana shu yerdagi barcha xodimlar o'z fikrlarini, maslahatlarini menga berishgan. O'z minnatdorchiligimni bildiraman. Qishni qish demay, sovuqni issiqni issiq demay biz bilan, o'sha men bilan birga mana shu kasbni yoritamiz deb yozdi. Hattoki issiq kunlarda fermalarga borganmiz. O'sha fermalarda jazirama issiq bo'lmasa, kameralar qizib ketib, o'chib qolgan, sovushini kutib o'tirgan holatlarimiz bo'lgan. Qishlarda borardik. Dehqon bozoriga borganmiz, Farg'ona dehqon bozorida. Shu jarayonlarda yaqindan yordam bergan barcha ijodiy jamoaga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Yana o'ylamanglar, bu ko'rsatuv to'xtadi, bo'ldi, tugadi deb o'ylamanglar. Ma'lum bir muddatga pauza e'lon qildik. Balkim keyingi yilmi, undan keyingi yilmi bu men kimman loyihasini kattaroq masshtabda e'tiboringizga havola etishni rejalashtirganmiz. Tomosha qilgan barcha-barchaga, qo'llab-quvvatlagan barcha yurtdoshlarimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. O'sha eski gap, men aslida kimman? Bormi? Hurmatli teletomoshabinlar, yana e'tiboringiz markazdamiz. Biri Maftunaxon Mamasidiqova. Bundan keyingi faoliyatingizda ham faqatgina Bora, gapiravering.